بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين. لله تعالى الله رزقه için. Bu dünyada barchaga, oxiratda esa faqat musulmonlarga rahmli Alloh ismi bilan. Al-Fatawa Tatarxoniya, Al-Fatawa Tatarxoniya kitobi bo'yicha 3-chi dars. قيل في السراجية حد الوجه من قصاص الشعر إلى أسفل الذقن طولا. إنسان يوز أزناسيغا بويغا كورا، يعني تبدان پاسكا قرار إشانا داك ساچ أسكن جايدان باشلانر يكني أستغاجا. بو حقتا الفتاوى السراجية كتاب دا أيتلغان. قيل في السراجية وحد الوجه من شحمة الأذن إلى شحمة الأذن عرضا. إنسان يوز إنغا كورا بر قلاق أعزاسن يمشاق جايدان إكنش قلاق أعزاسن يمشاق جايدان. بو حقتا هم أين الفتاوى السراجية كتاب دا أيتلغان. كذا ذكره الشيخ الإمام السراقسي. İnsan yüzünün bu tarifini büyük muhaddis, şayih, imam, Şemsu el-Aimmeti es-Saraksi özünün kitabı el-Mabsut kitabıda aytib o'tgan. وَذَكَرَ بَعْضُهُمْ اِلَى حَدِّ الزَّقَنِ. Bazı Hanafi mezhabı alimleri, bazı Hanafi mezhabı alimleri fikriga ko'ra, İnsan yüzü bo'yiga, uzunasiga ko'ra peshonadagi soch o'sgan joydan boshlanib, iyak tugagan joygacha ekan. Va fi sharh at-Tahawi wa in lam yakun lahu lihyatun fa ghuslu az-zaqani fard. Agar musulmon erkakning yuzida soqoli bo'lmasa, unda iyakni yuvish farz hisoblanadi. Bu haqda Muxtasar at-Tahawi matniga yozilgan sharhlarning birida aytilgan. Endi bu sharh meni taxminim bo'yicha Abu Bakr al-Jassosning sharhi bo'lishi kerak. Chunki Muxtasar at-Tahoviyni o'ziga bir 17 tacha sharh yozilgan. Qo'shimcha ma'lumot. Muxtasar at-Tahoviy bu Hanafi mazhabi bo'yicha Muxtasar ismi bilan yozilgan birinchi diniy matn hisoblanadi. Muallif Imom Abu Ja'far at-Tahoviy. İmam Abu Ja'far at-Tahawi 27 ta kitob yozgan. İmam Tahawiyning eng taniqli va mashhur kitobi bu Aqida at-Tahawiyya. Aqida at-Tahawiyya ahlus sunnati val jamoati, ya'ni payg'ambarimizning sunnatiga ergashgan va ko'pchilik musulmonlarni tashkil etgan jamoaning to'g'ri diniy aqidasini o'z ichiga olgan. Duolaringizga muhtojligini bildirib, Davud Hojan Hanafi Allohu azza va jalla bizni mana shu boshlagan yaxshi xayrli ishimizga baraka bersin. Olgan ilmlarimiz hamda olayotgan ilmlarimiz barakali, foydali bo'lsin. Amal qilishlikni nasib etsin.